o'rtoqlar. Jasmin har doim haqiqatni gapirgan. Jasmin, kattakon rahmat. Mani oilamni ko'zini ochdingiz. Mani ko'zimni ochdingiz. Odamlar menga Qur'on kitob ushab qasam ichib otdi. Men qilmadim, seni podstava qilmadim, seni videolaring men montaj qilmadim deb menga rol o'ynab. Men o'sha iflos odamlarni deb men 6 oydan beri otam bilan gaplashmayman. Men bolamni ko'rmayman 6 oydan beri. Bolamni uvoli ursin shu odamlarni. Bolamni uvoli ursin shu odamlarga. Rahmat Jasmin, hammasi uchun rahmat. Rahmat, ko'zimni ochdingiz, oilamni ko'zini ochdingiz, muxlislarimni ko'zini ochdingiz. Rahmat sizga. Rahmat. Hali Photoshop qilgani uchun mana videolarimni sentyabr oyida mana YouTube ga videolarimni qo'yib, tarqatib, mana ne-ne muxlislarim oldida obro'lashtirmoqchi bo'lib, ne-ne san'atkorlarga mana qag'ratib, qishaytirib, mana qishuv qilgan odam qonuniy javob berasan. Sen endi qonuniy javob berasan. Senga endi uglovni del ochtiramiz. Sen endi bu yog'iga shoshmay tur. Sen o'zing ko'ting, sen o'zi kimsan? Sen o'zi kimsan? Sen endi qonuniy javob berasan. Qonuniy qilgan qilgan ishlaring uchun, montaj qilganing uchun, videolarni yasab, bir-biriga ulab, Photoshop qilganing uchun sen javob berasan. Sen hali shoshmay tur, sen hali javob berasan. Nechta oilani buzganing uchun, nechta oilani tinchini buzganing uchun qonun oldida javob berasan. Shoshmay tur. Bobur qo'lidan ish narsa kelmaydiganing uchun ham hali javob berasan. Qozog'istonga bording, sim karta olding. Sim karta olib, mani videolarimni montaj qilib, Photoshop qilib, ulab YouTube'lagi chiqarding. Telegramlardan nechtasiga tashlading, ha? Bilolmaydi deb o'yladingmi? Ha, yo haqiqat chiqmaydi deb o'yladingmi? Hamma narsani casting qilganingcha aktyorlar olib kelib, bo'ladi, bo'lmaydi, bo'ladi, bo'lmaydi. Nechta? Nechta aktyorlar qilding men bilan podstava qilish uchun? 4 ta 5 ta qilib o'tirib olib, tanlab o'tirdinglar bunday qilib. Hammasi uchun san ham, san atrofing hamma javob berasan. Hamma uglovni javob ber. Gruppavoy hammani qamataman. Gruppavoy tiqaman. Endi shoshmay tur. Bobur qo'lidan ish narsa kelmaydiringmi? Bo'qqa yebsan. Eshitdik uje 7 ta odam seni ustingdan ishonch boshlagan. 7 ta odam ustingdan yozganini eshitdik uje. Sen mani oilamni tinchini buzganing uchun, qolaversa boshqalarning oilasini tinchini buzganing uchun qonun oldida sen javob berasan. Endi ko'rasan. Aytganman, o'ynama men bilan. O'ynaganingni o'zingni o'yiningda o'ynataman degan. Endi ko'ramiz. Xalq bildi uje seni kimligingni. Uje bildi xalq. Mani videolarimni yasab Spani yoqib, yo'q, men qilmadim. Kim sendan so'rasa, yo'q, mani aloqam yo'q, men bilmayman. Shunaqa bo'pdim deb. Mani uyimga kelib, Qur'on kitoblarni ushlab, kechasi mani onam tinchini buzib, "Mammasman, Anfisapa, Xudo haqqi, qasam ichaman, mammasman, men yordam beraman" degan san-sanu. Ha? O'zing qilib qo'yib turib, o'zing adama ko'zir, ha? Dama ko'zir, diva, diva xonim qirolicha. San-san hamma narsani qilgan, bo'qlashtirgan, ha? Endi javob berasan. Hamma qilgan ishing uchun, hammasi uchun sen endi javob berasan. Endi xalq senga qarshi chiqa olmaydi. Endi mana hamma bildi. Mani muxlislarim ham bil, mani muxlislarimga mani qayirding, mani ne-ne muxlislarimga mani teskari qilding. Muxlislarimni Xudoga shukr ko'z ochildi. Endi sen shoshmay tur bu yog'iga. Sen endi shoshmay tur. Sendan hech kim so'ramasa ham krom salonga borib olib, videolarimni tashlab berib olsam. Ano, montaj qilib qo'ygan videolaringizni Photoshop qilib ulab bir-biriga yasab, ukallami bu kallaga, bu badanami bu badanimga ulab yasab qo'ygan videolarni borib, mana ko'rasizlar, Bobur videosi bor. Sani hech kim so'ramasa ham ko'rasizlar, Bobur videosi bor, ha? Begzod Saidovlarga tashlab, Chrome digilarga tashlab, jamoalarga kami ketmasa kosmetolog oldiga borib, sani hech kim so'ramayapti. Ko'rasizlar, videosi bor menda, videosi bor, ko'rasizlar, ha? Ya, aslida uyat yo'q. Endi nima deysan endi bu narsalarga endi? Odam emas ekansan. U senga. Sandaqala, sandaqalaga bo't imina. Xoni. Xoni kim ekan? Diva xoni siz bo'lasiz. Diva xoni siz bo'lasiz. Diva xoni. Bo't. Qizimni uvoli ursin senga. Qizimni uvoli ursin. Alloh seni shunaqa urib qo'ysinki, shol qilib qo'ysin. Men Moskvada birinchidan konsert bermadim. Ikkinchidan men yubiley, ya'ni tug'ilgan kunimni qildim.